Farg'onadan 50 kilometr g'arbda Rishton tumani bo'lib, uning aholisi kulolchilik bilan tanilgan. Tarixiy manbalardan bilamizki, hatto 800 yil oldin Rishtonda mohir hunarmandlar kulolchilik sirlarini yasashgan. Rishton kulolchiligi bezaklarga boy bo'lib, u ko'k rangda ustunlik qiladi. Kulolchilik loydan mo'jizakor go'zallik yaratgan eng qadimiy san'at namunasi. Bu albatta bejiz emas. Chunki ana shu tuproq zamirida saxovat, halollik, farovonlik, to'kinlik, rizq-ro'z, ezgulik va go'zallik mujassam. Rishton kulolchiligi uzoq tarixga, an'analar, shakl, mazmun, ijodiy jarayon va o'ziga xos uslubga ega. Mamlakat kulollik nozik kasb. U insondan yuksak did, qunt va sabr qanoat talab etadi. Ota-bobolarimiz kabi sopol buyumlar yasash, ularga rang va bezak berishdek qadimiy an'analarni davom ettirish, jahonga keng targ'ib etish Alisher Nazirovning ham ezgu niyati. Har bir kulol tuproqni qo'liga olgan paytdayoq his qiladi. Tuproqni siqqandayoq uni shirasini aniqlaydi. Agar shu shira bo'lmasa, u keyin ham yaroqsiz hisoblanadi. Biz Rishtonda asosan qizil tuproq, hoki surx deyishadi mahalliy tilda. Ana shu tuproqni asosan mana shu respublikamizda mana qadimdan 10 dan ortiq juda rivojlangan kulolchilik markazlari bo'lgan. O'zlar maktablarda o'sha mahsulotni shunday qarab turib, o'sha bu Rishtonniki yoki bu Xorazmniki yo bu G'ijduvonniki deb oldindan san'atshunoslar ham xalq ham buni ayta olgan. Shuning uchun o'sha yerdagi masalan mavjud tuproqlardan ko'ra Rishtondikida oddiy 50% suv bilan 50% tuproqdan loy tayyorlanadi. Boshqa komponentlar, haligi bir-biriga bog'laydigan komponentlar qo'shilmaydi. Ota-bobolarimizning unut bo'lib ketayotgan sopol buyumlarni qo'lda yasash an'analarini qayta tiklash va rivojlantirish, oddiy loydan san'at asari yaratish kishidan qunt, sabr-toqat va sinchkovlik talab etadi. Chunki bir ko'rinishda oddiy tuyulgan nafis sopol buyum loy tayyorlashdan maxsus xumdonda pishguniga qadar bir qancha bosqichdan o'tadi. Albatta biz tuproq oladigan karyerlarga borganimizda o'sha tuproqlarni ham qatlami chiqadi. Qatlamlarda albatta biz ustki qatlamda olib tashalgandan keyin asosan o'sha kulolchilikka mos keladigan qatlamga tushiladi. Bu qatlam hozir bizning Rishton holatida hattoki 2 metrgacha yetadigan joylari bor. Bu degani bu o'sha xomashyoni shu, chunki tuproqni shunday qaraganingizda o'zi tuproq o'ziga jalb qiladi. Chunki bir xil rangda, keyin juda ham uni ko'chirib olish ham juda qiyin. Xuddi haligi bir qattiq bir moddaga yopishgandek turadi u. Shuni keyin har biri o'sha nimani qirqib o'shani olib ketiladi. Kulolchilikda asosiy xomashyo loy. U sifatli bo'lsa, qancha yaxshi pishitilsa, sopol buyumlar ham sifatli bo'ladi. Ham o'ziga xos ko'rinishi, jilosi bilan ajralib turadi. Loyni tayyorlash jarayonida e'tibor berib, ularni necha martadan aylanishi, masalan, parrak urish deyishadi. Loyni nima qilayotgan, loyni tashalgandan keyin oyoq bilan shu agar uni shunday tomosha qilsangiz, xuddi bir gulni nimasidek bo'ladi. O'shalargacha ham e'tibor beriladi. Chunki o'sha bir xil qanchalik tushsa, o'shani havo orasidagi loyni orasidagi havo tez chiqib ketadi. O'sha bir xil holatdan chiqib ketadi. Keyin uni olgandan keyin uni loyda yana qayta to'plagandan keyin yana bir qismlarga bo'lib uni urib yana havosi chiqadi. Mana shunday qilib loy pishitiladi. Pishitilgan loy albatta
judayam kamdan kam holatlarda masalan shaklni o'zgartirish mumkin. Lekin asosan xuddi haligi loyam ustiga quloq solgandek kutib turadi-da. Kulol charxida idishlarga shakl berishda erinmasligi kerak. Bu murakkab jarayonda bor tasavvur, qobiliyat va tajriba ishga solinadi. Ustalar ko'proq bu charxda o'rgatishiga sabab insonda bosh, qo'l, oyoq bir paytda ishlaydi. Bir paytda ishlaganda fikrni jamlash. Fikr tez jamlanadi. Fikr jamlangandan keyin nima yasash, qaysi mahsulot yo qaysi shakl yasash to'g'risida bosh o'ylagandan keyin qo'l uni bajaradi, oyoq yordam beradi. Charxda o'tirgan odam atrofda qancha gap bo'lsa ham e'tibor bermaydi. Chunki charxni maromda aylanishi uni fikrini ham oladi. Qo'l hamma a'zolar biriga shu paytda vujudi bilan berilganligi uchun bo'lmasa charxda uncha odam shunaqa ustalar bor, umuman charxda ishlamagan ustalar bor. Chunki o'zi kulolchilikda ikkita masalan yo'nalishdagi ustalar tarkib topadi. Bu degani ko'zagar deyiladi. Ko'zagar bu demak loydan. Faqat loy bilan ishlaydi. Loy nima qiladi? Uni vazifasi loydan quritib, tayyorlab, ishlov berib, gul solishgacha. Undan keyin naqqoshni mehnati boshlanadi.